Mana o'rtoqlar, 2020-yil yili yurgan probegi 11128 kilometr. 11000 kilometr desangiz ham bo'laveradi. Holati zo'r. Bitta qo'yilma uchun 4-pozitsiya. Cobalt 4. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiraman. Shu nomerga telefon qilinglar. Holati zo'r. Avtomat. 4-pozitsiya. Kimga qiziq bo'lsa, shu nomerga telefon qilinglar. Buxoro viloyati Romitan tumani. Yangi Cobalt. 2020-yil. 11000 probeg.